endi bu maskan haqiqiy ma'rifat maskaniga aylanishi kerak. Adabiyot maskaniga aylanishi kerak. Olimjon aka va Komila aya oilasida farzand tug'ildi. Unga Abduhamid deb ism berdilar. Hamid Olimjon, ona yurt kuyuvchisi. Baxtli bolalik chog'lari uzoqqa cho'zilmadi. Abduhamid 4 yoshga to'lganida otasi vafot etdi. Abduhamid endi bobosi Mulla Azim bilan onasi Komila ayaning qo'lida ulg'aya boshladi. U hali 7 yoshga to'lmagan ham ediki, Jizzax o't ichida qoldi. Oq podshoning mardikorlikka olish haqidagi farmoniga qarshi xalq qo'zg'olon ko'tardi. Chorizm Turkistonda 50 yil hukm yuritsa-da, aholini o'ziga moyil qila olmadi. Bil aks, qilgan va amalga joriy qilayotgan ishlari bilan aholini o'ziga dushman qildi. Hamid Olimjon juda katta bir ma'rifiy xonadonda xalq og'zaki ijodi dostonlari kuylanadigan ham xudo bergan iste'dod bo'lgani uchun juda ham qiyin og'ir davrlarda yashaganiga qaramay baribir juda ham o'zbekona kuylagan o'zining tadqiqot asarlari bilan, maqolalari bilan, o'zining dramalari bilan, tarjimalari bilan, arbob sifatidagi faoliyati bilan bizning nafaqat adabiyotimizda, balki katta o'sha ijtimoiy, siyosiy, vatan tarixida yorqin iz qoldirgan shaxs hisoblanadi. Abduhamid 1923-yilda Jizzaxdagi to'liqsiz o'rta maktabni tugatib, Samarqandga o'qishga bordi. U 1928-yili bilim yurtini tugatib, Oliy pedagogika institutiga o'qishga kirdi. Abduhamid shu vaqtda yo'q. Yosh va umidli shoir sifatida Sadriddin Ayni, Roji, Abdulla Alaviy singari ustozlari e'tiborini qozondi. Hamid Olimjon dahosining ildizlari, uni tutib turgan ustunlar nimalardan iborat? Xalq og'zaki ijodini, folklorni mukammal darajada bilgan va buni targ'ib etgan shaxs edi. Hamid Olimjon ijodiga quvvat bergan ikkinchi ustun mumtoz adabiyotimizni nihoyatda yaxshi bilganligi, asarlarining o'ta samimiyligi, o'ta ravonligi, tabiiyligi, odamni hayron qoladigan darajada bir quyma ekanligi hamma mutaxassislar va adabiyot muxlislari tomonidan e'tirof etiladi. O'zbek adabiyoti osmonida Hamid Olimjon degan mitti yulduz paydo bo'lgan edi. Hamid Olimjon 1931-yili Toshkentga ko'chib kelib, Yoshlar gazetasida mas'ul kotib bo'lib ishladi. 1932-yildan Madaniy qurilish ilmiy tekshirish institutida katta ilmiy xodim. Ayni vaqtda O'zbekiston Shoro adabiyoti jurnalida mas'ul kotib lavozimlarida xizmat qila boshladi. She'riyatning sehrli domiga ilingan Hamid Olimjon nafis san'at olamidan o'z o'rnini topish uchun tinmay qalam tebratdi. O'zigacha bo'lgan va o'z davrining
siyasi, ijtimoiy jarayonlar nihoyatda teran his qilib turgan shoir edi. O'sha ijtimoiy, siyosiy dunyoqarashning kengligi hammasi birikib, Hamid Olimjon degan juda katta bir daho ijodkorning yuzaga kelishiga sabab bo'ldi deb o'ylayman. 1935-yil 23-iyul kuni Hamid Olimjon bilan yosh iste'dodli shoira Zulfiyaning nikoh to'yi bo'lib o'tdi. Mehru vafo haqida gapirganda albatta Zulfiya opa bilan Hamid Olimjon o'rtasidagi mehru vafo muhabbatni tilga olmasdan o'tishimiz mumkin emas. O'sha katta bir sadoqat, katta bir mehr, katta bir shijoat bilan yashalgan umrki juda qisqa bo'lishiga qaramasdan shunday bir buyuk sevgi, katta bir elga muhabbatga aylanishini biz mana shunday bir ijodkorlar hayotida ham ko'rishimiz mumkin. Eng gullagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'rdi ko'zim bahorni. Shunda qalbim tanidi yorni. Qushlar sayrar jonimga payvast. Men sevgining bo'yi bilan mast. Kuni bilan dalada qoldim. Lolazorlar ichra yo'qoldim. Quchoq-quchoq gullar terganim. Oradan bir yil o'tgach, to'ng'ich farzandining dunyoga kelishi bilan bu dunyo uning ko'ziga jannat bo'lib ko'rindi. U sevimli qiziga Hulkar deb ism berdi. Hamid Olimjon va Zulfiyaning muhabbat va sadoqat gullariga burkangan ajoyib hayoti shu tarzda boshlandi. Seni ko'rsa ochilsin gullar, seni ko'rsa yonsin bulbullar, seni ko'rgan bar topsin jon, sen yurgan yer ko'rmasin xazon. Paxta sho'ro davlatining iqtisodiy qudratini ta'minlovchi asosiy omillardan edi. Shuning uchun O'zbekistonda paxtachilikni rivojlantirishga katta e'tibor berilib, respublikamiz zimmasiga yildan-yilga ulkan majburiyatlar yuklandi. O'zbekiston 1935-yilda tarixda birinchi marta davlatga 1 million tonna oq oltin topshirdi. Shoir va yozuvchilar paxta dalalarida jonbozlik qilgan mehnat qahramonlarini jo'shib kuylashga kirishdilar. Hamid Olimjon Buxoro viloyatiga borib, ilg'or paxtakorlardan biri Zaynab Omonova bilan tanishdi. U haqda dastlab ochirk, keyin Zaynab va Omon dostonini yozdi. So'ylab beray Zaynab va Omon sevgisidan bir yangi doston. Bir zo'r otash, bir zo'r alanga ikki qalbga tutashgani rost. Bir sevgi kim jon berur tanga, ham Zaynab u Omonlarga xos. Bu sevgida yo'l boshlar vafo, ham vafoni yemirmas jafo. Bunda aslo qora kun yo'qdir, bunda motam saro kun yo'qdir. Xazon qilmas Zaynabni zamon va otashda o'rtanmas Omon. Tushi emas balki o'ngida dildorini ko'rar begumon. Bir qissa kim buning so'ngida sevishganlar topishgusidir, jonlar jonga yopishgusidir. Hamid Olimjonning bu mashhur asari 30-yinchi yillar o'zbek adabiyotining go'zal namunalaridan biri sifatida opera teatri sahnasida ham yashay boshladi. 1937-yilning may oyida Moskvada o'zbek adabiyoti va san'ati 10 kunligi bo'lib o'tdi. Moskvada bir adabiy davrada so'zlagan nutqida o'zbek adabiyoti haqida bir ma'lumot berar ekan, eng qadimgi shu adabiy yodgorliklarimizdan tortib, mana shu yangi adabiyotgacha bo'lgan davrdagi ijodkorlarimizni birin-ketin sanaydi. Mana shu joyda o'sha Mahmud Qoshg'ariy va Ahmad Yassaviy kabi shoirlarni ham tilga oladi. Endi o'sha davrni bilamiz.
o'sha davrning dinga munosabatini bilamiz. Lekin shunga qaramasdan Ahmad Yassaviyni Hamid Olimjon original shoir deb bir ta'rif beradi va boshqa o'sha mumtoz shoirlarimizning ham har biriga alohida ta'rif berib tasvirlaydi. O'zbek adabiyotining peshqadam vakillari safidan o'rin egallagan Hamid Olimjon boshqa qalamkash do'stlari qatori san'at va adabiyotimizning bu bayramidan o'zbek san'atkorlariga ko'rsatilgan izzat va hurmatdan katta ruh bilan qaytdi. Ammo ko'p o'tmay 1937-yilning qonli girdobi ko'plab davlat va jamoat, fan va madaniyat arboblarini o'z qariga tortdi. 1937-yil kuzida O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining plenumi bo'ldi. Har bir yozuvchi qonli g'alvirdan birma-bir o'tkazildi. Maxsus komissiya Hamid Olimjonni Fitrat, Cho'lpon, Abdulla Qodiriy singari millatchilar bilan aloqada ayblab, uyushma a'zoligidan o'chirdi. Marhamat qilib, Hamid Olimjon, bu yerdan chiqib ketsin. Uyushmamiz safidan o'chirilgan O'zbek Sovet yozuvchisi degan muqaddas nomga dog' tushirgan insonning bu yerda o'tirishi mumkin emas. Chiq! Chiq! Chiqing Hamid Olimjon. Nega men chiqib ketarkanman? Siz chiqib keting. Meni joyim mana shu yerda. Yo'q. Chunki men shoirman. Lekin sizning adabiyotga qanday aloqangiz bor? Shoirmisiz, yozuvchimi, yo adabiyotshunos olimmi? Ha? Sizning haqqingiz bormi mana shu yerda o'tirishga? Oo, chiqib ket degandan keyin chiqib ketmaysizmi? Ob chiqib tashla. Chiqdi senga. Chiq. Sizlar aralashmanglar. To'xtang. Men to'g'ri yo'ldaman. Bilib qo'ying. Haq qaror topadi. Mana ko'rasiz. Bu uning bugun erta qamoqqa olinishidan darak berardi. Hayoti xavf ostida qolgan shoir kechasi bilan xalqlar dohiysi haqida qasida yozib chiqdi. Mashariyat quyoshi. Zulfiya. Fursat g'animat. Men ulgurishim kerak. Men yozishim kerak. O'sha kunning ertasiga Milliy teatrning bu eski binosida yangi spektaklning premyerasi bo'lishi lozim edi. Kutilmaganda shoir sahnaga chiqdi-da qasidani shaf bilan o'qidi. С востока солнце с давних пор вставало, на запад шло, свершая свой заход. Весна земли покровы обновляла, но счастья не видел наш народ. Великий Сталин! Браво! Браво! Слава товарищу Сталину! Бутун зал тик труп карсак чал. Карсак чалганлар орасида республиканинг ўша йилларидаги раҳбарлари ҳам бор эди. Hamid Olimjon shunday yo'l bilan 37-yilning qil ko'prigidan omon eson o'tdi. Slava tovarishu Stalino! Hamid aka. Boshqa yo'lini topmadim. Hamid Olimjon o'zbek xalq og'zaki ijodining tom ma'nodagi bilimdoni edi. Hamid Olimjon faqat o'sha xalq og'zaki ijodiga bag'ishlangan maqolalarda emas, balki boshqa bir mavzularda yozganda ham mana shu xalq og'zaki ijodiga murojaat qiladi. Aytaylik, urush yillarida eng og'ir paytlarda boshqa respublikalardan mamlakatimizga ko'p aholining evakuatsiya qilinish jarayoniga bag'ishlangan maqolasida yoza turib,
aytadı ki, mana Go'ro'g'lining ham o'zining farzandi bo'lmagan. U Gruzin farzandi Avazni va Eron xalqining farzandi Hasanni asrab oladi va keyinchalik o'zi bir qiyin bir vaziyatlarga tushganda mana shu asrab olgan farzandlari unga yordam beradi deb umuman boshqa bir o'ta jiddiy bir siyosiy mavzuda yozgan maqolasiga ham aynan xalq og'zaki ijodidan misol keltiradi. U bolalik kezlarida Komila ayadan eshitgan bir-biridan g'aroyib ertaklari asosida Oygul va Baxtiyor hamda Simurgdek dostonlarini yozib, bolalar milliy adabiyoti xazinasini o'lmas asarlar bilan boyitdi. O'zini xalq ijodi oldida, ayniqsa bolalik chog'larida dostonlarini mazza qilib eshitgan Fozil yo'ldosh o'g'li oldida qarzdor deb bilgan shoir undan yozib olingan Alpomish dostonini katta kirish maqolasi bilan nashrga tayyorladi. Yaxshi bilamiz, shoirning o'sha bobosi Mulla Azim boboning huzuriga xalq baxshilari, jumladan shu xalqimizning sevimli shoiri Fozil yo'ldosh tez-tez tashrif buyurgan, o'zini termalarini ijro qilgan va bu jarayonda yosh Hamid o'shalarni tinglab, mana shu xalq dostonlari tarkibidagi o'sha donolik, teranlik, ohanglar tarkibida ulg'aygan va uning ruhiga bu vobasta omiqda bo'lgan. Mana shu xalq og'zaki ijodining ham bilimdoni, ham targ'ibotchi sifatida Hamid Olimjon juda ko'p ishlarni qilgan. Masalan, o'sha Alpomish dostonini yozib olinishi va uni nashr etish bilan bog'liq ishlar yoki boshqa shu jarayonga boshqosh bo'lganlarini biz yaxshi bilamiz. Hamid Olimjon bu asar jahon og'zaki adabiyotining buyuk durdonasi ekanligini 1938-yildayoq sezgan va yaxshi bilgan edi. 1938-yil yanvarida qora bulutlar tarqab, Hamid Olimjon yozuvchilar uyushmasiga yana a'zo qilib olindi. Tabriklayman do'stim. Hamid Olimjon. Rahmat do'stim. Hamid Olimjon, tabriklayman. Abdulhamid. Inim. Qadirdonim. Tabriklayman. Boringizga shukr. O'rtoqlar, qani qarsak. Harakat toping. Haqiqat bor. Xursandman, Hamid. Tabriklayman. Mamlakatimiz shu kezlarda buyuk o'zbek shoiri va mutafakkiri Alisher Navoiyning 500 yilligini nishonlash ishtiyoqi bilan yashayotgan edi. Shu muborak sanani munosib kutib olish maqsadida Navoiy komiteti tuzildi. Murakkab bir davrda Hazrat Alisher Navoiyning 500 yilligi juda katta bir tantanalar bilan nishonlanadi. Mana shu tashkiliy qo'mitaning bir mas'ul kotibi sifatida ham Hamid Olimjon juda katta miqyosdagi ishni amalga oshiradi. Jon kuydirib, astoydil, yurakdan mana shu Hazrat Alisher Navoiyga bo'lgan mehrini mana shu jarayonda bayon qiladi. Hamid Olimjonning g'ayrat va shijoati bilan SSSR yozuvchilar uyushmasi qoshida yubiley komissiyasi tuzildi. 1938-yil 23-noyabr. Aleksey Nikolayevich Tolstoyga. Sizga tanishib chiqishingiz uchun Navoiy yubiley komiteti yig'ilishlari bayonnomasini yubormoqdamiz. Juda katta bir ijtimoiy yuk, ijtimoiy javobgarlik bilan Hamid Olimjon mana shu sanani chiroyli keng miqyosda o'tkazish tashabbuskorlaridan biri bo'lgan va qamaldagi Leningradda shu og'ir urush paytlariga bu yoqda hali hamma narsa front uchun, hamma narsa dushmanni g'alaba uchun degan bir shiorlar yangrab turgan paytda Hazrat Alisher Navoiy bobomizning 500 yillik sanalari o'tkazilishi juda katta bir vatanparvarlik tuyg'usi, juda katta bir millatparvarlik va mana shu odamlarning ko'nglini ko'tarishga, g'alabaga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlashga xizmat qilganki, bunday misollarni biz ko'proq keltirishimiz mumkin. Imya velikogo poeta i prosvetitelya Alishera Navoiy. Что это? О, господи. Несмотря ни на что, поэзия живёт
и торжествует. Navoiy bobonni mutolaa qilib bo'lgandan keyin Hamid Olimjon bir og'iz gap aytgan ekanlar. O'zbek adabiy tilining quyoshi degan bahoni berganlar. Eng toza til, eng turkiylar, turkiy tilli shoirlarimiz ichida eng quyoshi, eng yuksak ifodalagan tushunarli xalqqa yaqin bo'lgan til bu Hazrat Alisher Navoiy bobomizning tili va o'zbek adabiy tilining tom ma'nodagi quyoshi deb ifodalaganlar. U Navoiy davri va ijodini o'rganish ishlariga rahbarlik qilish bilangina kifoyalanmay, buyuk shoir ijodini qunt bilan o'rganib, o'zbek va rus tillarida talay maqolalar yozdi. Ta maqolasida Hazrat Alisher Navoiy haqida yozib turib, Navoiyni boshqa xalqlarning aytaylik, o'sha fransuzlarning Balzagi yoki ruslarning Pushkini Tolstoyga bir tenglashtirib, mana shunday katta daho ekanligini aytadi va ulardan ham ustunligini kerak bo'lsa, juda ham bir nozik bir chiroyli tarzda aytadi. Masalan, o'sha Navoiyning dedi Farhod va Shirin dostonini oladigan bo'lsak, Pushkinning Yevgeniy Onegin dostoniga qaraganda 3 barobar katta salmoqli doston deganday shunday bir adabiy faktni qistirib o'tib ketadi. Va faqat o'sha Navoiyning ijodiga bag'ishlangan maqolalarda emas, kerak bo'lsa boshqa bir ijtimoiy, siyosiy mavzularga bag'ishlangan maqolalarda ham aynan Navoiydan misol keltiradi. Masalan, o'sha eng og'ir yillarda o'sha xalqimizning qahramonligi bilan amalga oshirilgan o'sha Farg'ona kanalining qurilishi haqida bir maqola yozadi. Aynan shu maqolaning boshida Hazrat Alisher Navoiyning o'sha Farhod va Shirin dostondagi o'sha Farhodning Armon o'lkasiga borib, o'sha tog'larni qo'porib, xalqqa suv keltirganligini butun bir sujetini bayon qilib beradi va mana shu orqali garchi mavzu boshqa bo'lsa ham Hazrat Alisher Navoiyning ijodini mana shu boshqa mavzu haqidagi maqolasida ham xalqqa yetkazishni, xalqqa bir yaqinlashtirishni bir niyat qiladi. 1943 yilning fevral-mart oylarida O'zbekiston hukumat delegatsiyasi tarkibida Don frontidagi o'zbek jangchilarga sovg'a salom olib bordi. Fashizm odamzod uchun qora dog' keldi. Quyosh nuriga qarshi chang bilan tuproq keldi. O'laksa ustidagi quzg'un bilan zoh keldi. Yolg'iz mening vatanim baxt ustirar oq keldi. Kunduzni tundi bo'ylab chegaraga keldi o'g'ri, kurshabbarak oxiri otashga keldi to'g'ri. Tushar doim esimga o'zbek maqolidir bu, kim avval mush ko'tarsa doimo qo'rqoq. Gitlerning ichida qilgan qarg'ishini bilardik, yer tagida ilonning izg'ishini bilardik. G'ofil deb o'ylamasin, har ishini bilardik. O'rmonda bo'ri bilan sher qolishar chaq. Urushning suvronli kunlarida hozirgi O'zbekiston milliy teatrida shoirning Muqanna fojiasi sahna yuzini ko'rdi. Tarixiy mavzudagi Muqanna dramatik dostonlarida urush yillarida yozilgan bu ham bir mashhur she'rlari bor. Biz maktabdan buyon hamisha qalbimiz jimirlaganki, xalqqa aytding men aslo o'lganim yo'q, yov qo'liga taslim ham bo'lganim yo'q, men elimning yuragida yashayman, erk deganning tilagida yashayman degan yuksak satrlari bitgan shoirimiz Hamid Olimjon bo'ladilar. O'sha yilning 4-noyabrida Mumtoz o'zbek adabiyoti va xalq og'zaki ijodini o'rganishga qo'shgan katta hissasi uchun Hamid Olimjon O'zbekiston Fanlar Akademiyasiga muxbir a'zo sifatida saylandi. U xalq va mamlakat tarixining eng murakkab davrida kechani kecha, kunduzni kunduz demay, o'zbek adabiyotining barcha soha va janrlarida tinimsiz ijod qildi. Shoirlik va tashkilotchilik iste'dodi ayni gullab yashnab turgan bir paytda Hamid Olimjonning ijod bulog'i qaynashdan to'xtadi. 1944 yilning 3-iyul kuni Do'rmon yaqinida ro'y bergan avtomobil halokati ulkan shoirni
adabiyotimiz bag'ridan olib ketdi. Juda qisqa umr ko'rganlar, shunga qaramay baribir juda katta bir ijodiy adabiy meros qoldirgan, katta bir maktab qoldirgan shunday ulug' ustozlarimizning ijodidan o'rganmog'imiz uchun ham mana shunday adiblar xiyoboni barpo etildi. Lekin bu adib ustoz bizga qoldirgan meros asrlarga tatiydi desak, menimcha to'g'ri gapni aytgan bo'lamiz. Biz bugun mana shunday shoirimiz, shunday şehriyatımız varlığından fakirleniş bilen bir katorda bu maktabdan tanımsız organış, organış ve targıb etişge hemişe özümüzü burşeyi sablayımız. Adabiyatımızda bana şunday katta bir daha şairinin varlığı bütün adabiyatımız için, şehriyat, adabiyat muhlisleri için elbette katta baht, saadet demektir.